Lekin нормально. Передачка bo'lmadi. Endi qolganlar videoda ko'rib olaveradi. Davom etaveramiz. Yerga ham o'tirmaylik. O'zini ishga tushiramiz. Aycharim komanda tuzilishi. Gulbahor opa yozib boryapmiz. Sen videoni tashlaymiz. Demak, mana bu narsa chiqar ekan. Demak, biz buning shartlariga rozimiz. Don't send jo'natib o'tiringiz, kerak emas. Jo'natganda nima? Ular bizni bilsachi bilmasaki. Demak, qaytarim kirdik. Mana bu. Qaysi biri? Qaysi ko'rinishda xohlaysiz? Ko'pchilik mana shuni xohlaydi, ya'ni qop-qora ekranni oq shriftda xohlaydi. Kimdir oq shriftda demak qora. Qaysi biri ma'qul kelsa, mana shuni bosib, mana shuni. Bularni o'rnatamiz. Kerak emas. Bu boshqa komponentda, ya'ni boshqa dasturlash tilidagi komponentlar kerak emas. Paycharim ishladi. Hozir nastroykalarni ham ko'raman men. Qani bizni Pythonimizni interpretator hisobida interpretator sifatida oldin ekan yo'q. Mana bo'ldi new project boshida. Va virtual environment. Mana shu create virtual environment deyapti. Mana shu virtual environment xatolik bermasa, demak nima bo'ladi? Ishlaydi, bo'la qoladi. Mana bu yerda bu nimani o'qib olish kerak-da, Pythonning nimasini o'qib olish kerak, bo'lmasa shuni ko'rsatish kerak bo'ladi. Bu bir marta bo'ladi bu. Boshida bitta proyekt qilib olganinglarda, bitta proyekt hozir qilib olsanglar, mana shuni qiladi. Virtual environmentlarni nastroyga qo'yadi, ya'ni boyagi Pythonni asosiy interpretatsiya bazasini, demak, olishlik uchun mana shunaqa narsani. Undan keyin buni ko'ramiz. Har kuni proyekt qilavermaysiz, bitta proyekt tugatishni, bu odatda holdan. Ba'zi narsalarni download ham qilar ekan, bu narsani bor deydi. Iloji bo'lsa internetni o'qib olaylik. Компьютер. Простой не компьютер. Не точно. Более accessible. Ana bo'ldi.
keyin ha rosa sekin tortilgan. Yes, number 5. Yes, register configuration है मानो हम डिस्कस कर लेते हैं बोला ana joyini bir ko'rib olamiz demak bizga interpretatorimizni qo'ygan ekan mana shu yerda python interpretator degan bor mana demak hammasi joyida o'zi ko'chirgan yoki ko'chiryapti bo'laveradi mana python keyin yozadigan Hello world. hozir mana indeksatsiya mana bular tugagandan keyin buni bemalol Nima bo'lmadi bu yerda? narsalargacha keldingizmi Yo'q. Yo'q, bu paycharim ochilmadi-da. Men zapuskat qilsam, o'sha boshlanishning o'zida xato berib chiqib ketyapti. Qayta brekka o'rnatdim. Hozir brekkadan beri vaqtim bo'lgan yo'qdi. Hozir mana uстановкani olib tashladim. Endi Pythonni ham buni ham olib turib ko'ramiz hozir. Bo'lmasa kerak. tugagandan keyin mana tagida o'tayotgan o'zbeklar tugagandan keyin shunaqa bugungi mavzu shu savollar bo'lsa